هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Nisa tefsiri 160. ayetin başlap okuyumuz inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvendi dehtanlağa İbn Kathir rahimullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsirden Uygurca tercümesi Nisa suresi 160. ayetten başlap okuyumuz inşallah. Ba'de a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Yahudilarning qilgan haqsizliklari, ya'ni zulmi va qilgan gunohlari nurg'un kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni Allohning diniga kirishdan to'sqanliklari, cheklangan jazonini olganliklari va kishilarning pul mollarini nahaq yeganliklari uchun ularga ilgari halol qilingan pokiz narsalarni harom qildik. Ularning ichidan kofir bo'lganlarga qattiq azob hozirladik. Ularning ichidagi bilimi cho'nqur bo'lganlarga, sana nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga, sendan ilgari o'tgan payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblarga iymon etadigan mu'minlarga, namozni o'tiguchilarga, zakot berguchilarga, Alloh va oxirat kuniga iymon etuvchilarga jannatda mangu qilishdan iborat katta ajr ato qilamiz. Yahudilarning qilgan gunohlarining sababi bilan ularga ilgari halol qilingan pokiz narsalarning harom qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yahudilarning cho'ng gunohlarni qilish orqali o'zlariga zulm qilganligi sababi bilan burun halol qilingan pokiz narsalarni ular harom qilganligidan xabar berdi. Bu haram qilish Yahudilarning shariat yo'llarini o'zlariga chingitib olishi va tarlashtirib olishi yuzasidan kitoblarga xohlagancha ma'no berib, halol narsalarni haromga o'zgartirib olishini Alloh taolo aslida ularga tutib etgan bo'lishi mumkin. Yoki ularga burun halol bo'lgan narsalarni Alloh taolo Tavratda harom qilib tushirgan bo'lishi mumkin. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Tavrat nozil qilinishdan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shi va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ondan Alloh taolo ularga Tavratda nurg'unlagan narsalarni harom qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Yahudilarga tom tuyoqliq, ya'ni to'gi qushqa o'xshash och tuyoqliq bo'lmay, tom tuyoqliq bo'lgan hayvonlarning hammasini harom qildik. Ularga kala qo'ylarning dumbisidagi yoki uchaylaridagi yoki so'ngiga chaplishiqliq yog'laridan boshqa yog'larni harom qildik. Bu ularning payg'ambarlarni o'ldirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulkini nahaq yeyilish qatorliq zulmlari tufaylidan ularga bergan jazoyimizdir. Biz albatta bergan xabarlarimizda rostchilimiz. Alloh taolo ularga shu narsalarni harom qildi. Chunki ularning qilgan askiliklari, tajovuzchiliklari va payg'ambarlarga qilgan qarshiliklarining sababidan shu narsalarning ularga harom qilinish tegishli bo'ldi. Cheklangan jazoning olganliklari. Bu ularning buningdan tartib sifatlanib kelgan huydur. Shunga ular payg'ambarlarning dushmanlari bo'lib keldi. Ular nurg'unlagan payg'ambarlarni o'ldirib etdi. Isa va Muhammad alayhissalomlarga ishonmadi. Ularning ichidan kafir bo'lganlarga qattiq azob hozirladik. İbn Abbas radiyallahu anhuma mundaq deydi.
Allah Teala'nın ularning ichidagi bilimi cho'nqur bo'lganlarga sana nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga, sendan ilgari o'tgan payg'ambarlarga nazil qilingan kitoblarga iymon etadigan mu'minlar degan oyati islomga kirgan va Alloh Taala payg'ambar alayhissalom bilan avatgan Qur'onga ishongan Abdulloh ibn Salam, Su'laba ibn Sa'ya, Asad, Zayd ibn Sa'ya va Asad ibn Ubayda qatorliqlar to'g'risida tushdi. Zakat beruvchilarga bu oyatda ko'z tutilgan maqsad mollarning zakatini bergan bo'lishi yoki dillarni pokizlagan bo'lishi yoki har ikkisini qilgan kishilar bo'lishi mumkin. Jannatda mangu qilishdan iborat katta ajr ato qilamiz. Ey Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, biz Nuh'a ve onundan keyingi payg'ambarlarga vahiy qilgandek, haqiqatan sana vahiy qildik, hamda İbrahimga, İsmailga, İshaqqa, Yaqubga, Yaqubning avlodlariga, Aysaga, Ayyubga, Yunusga, Harunga, Sulaymanga vahiy qildik. Davudga Zaburni ato qildik. Biz nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasida ilgari ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana bayan qilganlarimiz mı ba, sana bayan qilmaganlarimiz mı ba? Allah Musa'ga bevosita söz qildi. Avatilgan payg'ambarlardan keyin Allah'ның oldida kishilar, ya'ni payg'ambar avatilgan bo'lsa, albatta iymon etdim va itoat qiladim degichilarga bahona bo'lib qolmasligi uchun itoat qilguvchilarga jannat bilan xush xabar berguchi, osiylik qilguvchilar do'zaxdan ogohlantiruvchi, osiylik qilguvchilarni do'zaxdan ogohlantiruvchi payg'ambarlarni avatdi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilguvchidir. Payg'ambar alayhissalomga uningdan burunqi payg'ambarlarga vahiy qilingan narsalarning vahiy qilinganligi to'g'risida Muhammad ibn Ishaq ibn Abbas radiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sakin va Adi ibn Zayd qatorliqlar, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, biz Allohning Musodan keyin bir kishiga bir narsa tushirganligini bilmaymiz degan edi. Allah Teala o ikisining so'zi to'g'risida bu oyatni tushirdi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, biz Nuh'a va uningdan keyingi payg'ambarlarga vahiy qilgandek, haqiqatan sana vahiy qildik. Hamda İbrahimga, İsmailga, İshaqqa, Yaqubga, Yaqubning avlodlariga, Aysaga, Ayyubga, Yunusga, Harunga, Sulaymanga vahiy qildik. Davudga Zaburni ato qildik. Qur'onda bayon qilingan payg'ambarlarning 25 ekanligi to'g'risida biz nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasida ilgari ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sana bayon qilganlarimizmi bor? Alloh Taala Qur'onda ismlarini bayon qilgan payg'ambarlar tuvandikcha: Adam, Idris, Nuh, Hud, Solih, İbrahim, Lut, İsmail, İshaq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Şuayb, Musa, Harun, Yunus, Davud, Süleyman, İlyas, Yasa, Zekeriya, Yahya, İsa. Köpünçe tefsir alimlerinin göz karışça Zulkifl ve Muhammed aleyhisselamdır. Yahya, İsa, Zulkifl ve Muhammed aleyhisselamdır. Sana bayan kılganlarımız mı, sana bayan kılmaganlarımız mı var? Yani Kur'an'da bayan kılınmagan, nurgunlagan peygamberler vardır. Musa aleyhisselamның fazileti doğrusida. Allah Musa'ga bevosita söz kıldı. Bu sıfat Musa aleyhisselam için bir şereftir. Şuna o sözleşkiçi deb atılıdı. Yani Allah Teala sözlü gücü, Musa aleyhisselam anlıgıcı buludu. Hafiz Abu Bakr İbn Mardavi Abdul Jabbar İbn Abdullah'ның mundaq deganligini rivoyat qiladi.
bir kishi Abu Bakr ibn Iyashning qishig'i keldi deb. Qishig'i kelib, men bir kishining bu oyatni Musa Alloh taolaga bevosita so'z qildi deb o'qiyotganligini angladim dedi. Ondan Abu Bakr bu oyatni kofirdan boshqasi mundaq o'qimaydi dedi. Ba'zi mu'tazilar bir shayxqa bu oyatni Musa Alloh taolaga bevosita so'z qildi deb o'qib berdi. Haliq shayx uningga: "Ey paskinining balasi, uni undaq o'qisang, Alloh taolaning bu oyatini qandoq o'qiysan? Musa biz va'da qilgan vaqtda kelgan va Robbi uningga bevosita so'z qilgan chaqda, Robbim menga o'zingni ko'rsatgin, seni bir ko'rib olay" dedi. Ya'ni bu oyatni yuqoriqini o'zgartgandek o'zgartkili bo'lmaydi. Payg'ambarlarning Alloh tarafidan insonlarga pok turg'izish uchun avatilganligi to'g'risida. Avatilgan payg'ambarlardan keyin Allohning oldida kishilar, ya'ni payg'ambar avatilgan bo'lsa, albatta iymon e'totdim va itoat qilatdim degichilarga bahona bo'lib qolmaslik uchun itoat qiluvchilarga jannat bilan xush xabar berguchi, osiylik qiluvchilarni do'zaxdan ogohlantiruvchi payg'ambarlarni avatsoq. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Alloh taolo ularni payg'ambar avatishdan burun azoblaydigan bo'lsa, albatta ularning bahona ko'rsatadiganligi to'g'risida mundaq dedi. Agar biz ularni uningdan, ya'ni Muhammad alayhisalomni avatishdan ilgari halok qilgan bo'lsak, ular cho'qim nemishqa bizga biror payg'ambar avatmiding? Biz xor va rasvo bo'lishdan ilgari sening oyatlaringga ergishatdik dedi. Ularning qilgan ishlari, ya'ni kufri va gunohlari tufaylidan ularga biror azob kelsa, Rabbimiz bizga biror payg'ambar avatgan bo'lsang eding, sening oyatlaringga ergishatdik va mu'minlardan bo'latdik demasliklari uchun seni ularga payg'ambar qilib avatdik. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Mas'uddan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Yomon ishlarga Alloh taoladan bakrak qarshi turadigan bir zot yo'q. Shunga Alloh taolo oshkora va yo'shurun yomon ishlarning hammasini harom qildi. Madhilanishni Alloh taoladan bakrak yaxshi ko'radigan boshqa bir zot yo'q. Shunga Alloh taolo o'zini o'zi madhiladi. Boshqalarga pokit keltirishni Alloh taoladan bakrak yaxshi ko'radigan boshqa bir zot yo'q. Shuning uchun payg'ambarlarni xush bishoratchi va ogohlantiruvchi qilib avatdi. Yana bir rivoyatda mundaq deb bayon qilindi. Shuning uchun payg'ambarlarni avatdi va kitoblarni nozil qildi. Yahudilar va Nasaralar sening payg'ambarligingga guvohlik bermasa, gunohi o'ziga. Lekin Alloh sana nozil qilgan Qur'on orqali payg'ambarligingga guvohlik berdi. Alloh Qur'onni boshqalar bilmaydigan o'ziga xos ilmi bilan nozil qildi. Farishtalarmu Alloh sana nozil qilgan Qur'onga va payg'ambarligingga guvohlik berdi. Boshqalar guvohlik bermagandimi, Allohning guvohligi yetarlikdir. Shubhisizki, kafir bo'lganlar va kishilarni Allohning yo'lidan to'sqanlar haqiqatan qattiq ozdi. Shubhisizki, kafir bo'lganlar va zulm qilganlarni Alloh mag'firat qilmaydi. To'g'ri yo'lg'imi, ya'ni jannatning yo'lig'imi boshlamaydi. Ularni faqat jahannamning yo'liga boshlaydi. Ular jahannamda mangu qoladi. Bu, ya'ni ularni jahannamda mangu qoldirish Allohga oson. Ey insonlar, payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhisalom sizlarga Rabbinglardan haq din ilib keldi. Iymon etinglarki, bu sizlar uchun foydali.
agar inkor qilsanglar, ya'ni kufrini davomlashtirsanglar, Alloh sizlardan behojat. Chunki osmonlardagi va zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir. Ya'ni Allohning mahluqotidir, mulkidir. Alloh bandalarining ahvolini bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, biz Nuhga va uningdan keyingi payg'ambarlarga vahiy qilgandek, haqiqatan sana vahiy qildik degan oyati payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligini isbotlashni va mushriklar va ahli kitoblardan uning payg'ambarligiga ishonmagan kishilarga raddiya berishni o'z ichiga olgan bo'lib, Alloh taolo mundaq deydi: Yahudilar va nasoralar sening payg'ambarligingga guvohlik bermasa, gunohi o'ziga. Lekin Alloh sana nozil qilgan Qur'on orqali payg'ambarligingga guvohlik berdi. Ya'ni sana ishonmagan va sana qarshilik qilgan kishilar garchi sana ishonmasa-mu, Alloh taolo sening kitob, Qur'on berilgan payg'ambarliging ekanligingga guvohlik berdi. Alloh taolo uningga berilgan Qur'onni sifatlab mundaq deydi: Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydi. U hikmat bilan ish qiluvchi, madhiga loyiq Alloh tarafidan nozil qilingandir. Alloh Qur'onni boshqa bilmaydigan o'ziga xos ilmi bilan, Alloh Qur'onni boshqalar bilmaydigan o'ziga xos ilmi bilan nozil qildi. Ya'ni bu bilim Alloh taolo bildirishni xohlagan kishilardan boshqa payg'ambar va eng yaqin farishtalarmi bilmaydigan dalil, isbot va hidoyat, Alloh taolo yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan, yomon ko'radigan va rozi bo'lmaydigan ishlar, g'aybni bilish va Alloh taoloning ulug' sifatlaridan iborat bilimlardir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular Allohning ma'lumotidan, Alloh ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Alloh ularning oldidikini va keyindikini biladi. Ular bo'lsa uni bilmaydi. Farishtalarmi Alloh sana nozil qilgan Qur'onga va payg'ambarligingga guvohlik berdi. Boshqalar guvohlik bermagandimi, Allohning guvohligi yetarlikdir. Shubhisizki kafir bo'lganlar va kishilarni Allohning yo'lidan to'sqanlar haqiqatan qattiq ozdi. Ya'ni ular kafir bo'ldi. Haqqi agashmadi va boshqalarni haqqi agishishdan to'sdi. Shuning bilan u haq yo'ldan ezib ketdi. Ondan Alloh taolo oyatlarga, kitoblarga va payg'ambarlarga ishonmay, boshqalarni ishonishdan to'sib, gunoh va harom ishlarni qilib, o'zlariga zulm qilgan kofirlarning gunohini kechirmaydiganligini va ularning oldida jahannamdan boshqa yo'l yo'q ekanligini bayon qilib, mundaq deydi: Ularni faqat jahannamning yo'liga boshlaydi. Ular jahannamda mangu qoladi. Bu, ya'ni ularni jahannamda mangu qoldirish Allohga oson. Ya'ni Alloh taolo kofirlardan behojatdir. Ular kufrlik qilish bilan Alloh taologa hech qanday ziyon yetkazolmaydi deganlikdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Musa o'z qavmiga: Agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kofir bo'lib ketsanglarmi, Allohga hech ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Alloh albatta hammadan behojatdir, madhilashga loyiqdir dedi. Chunki osmonlardagi va zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir. Ya'ni Allohning mahluqotidir, mulkidir. Alloh bandalarining ahvolini bilguchidir. Ya'ni Alloh sizlarning ishinglardan hidoyatga loyiq bo'ladigan kishini bilguchi va uni hidoyatga boshlovchidir. Shundaqla sizlarning ishinglardan ozg'unlikqa loyiq bo'ladigan kishini bilguchidir. Ondan uni ozg'unlikqa boshlovchidir. Alloh taolo hikmat bilan ish qilguchidir. Alhamdulillah, Alloh shukrlar bo'lsin. Yuqorida
Nisa suresi tafsiridan 170 oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qitimliq o'qishimizni davomlashtiramiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.